Bu meni uyim va oshxonam. Ertalab vaqtli turaman, soat 5 da. Suvimiz filtrli. Issiq suv olaman va karotina yog'i bilan kunim boshlanadi. 55 kilo ozdim. 15 yildan beri xuddi shu narsani ichib kelaman. Yoshim yetmayman. Bu maysara. Buni o'zimiz chiqaramiz. Va bug'doyi 7 santimetr qilib o'stirib, 50 gradusda quritib maydalaymiz bug'doyi maysalarini. Suv iliqdan issiqroq. Da, menga bu suvda yoqadi. Xohlovchilar qatiq qilib ham ichishi mumkin. Bir kunda bir mahal ichaman, choy qoshiqda. Xayrli tong va yoqimli ishtaha.